Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, qadrli YouTube obunachilari. Demak do'stlar, biza ushbu video roligimizda games o'yinlariga strategiyalar chiqaramiz. Bizani games strategiyalarini Telegram botni gameslarni vzlom qilib, kompyuter bizaga beradi. Biz o'sha gameslarni sizlarga o'ynab, strategiyalarni chiqarib beramiz. Biza bilan teng foyda qilishni istasanglar, video opsiyasidagi Telegram bot orqali sizlar ham strategiya olishingiz mumkin, bemalol, tekin barchasi. Xullas, videoga like bosinglar, ko'ngillilar uchun biz Linebet kontorada o'ynaymiz gameslarni. Android ilovalari Linebet kontorani video opsiyasidagi Telegram kanalda bo'ladi. Ekranlaringizda ko'rinib turgan ASA 77 promo kodi universal hisoblanadi. Birinchi depozitlar uchun 100% bonus beradi. Bu degani haftani 2 kuni dushanba va juma kunlari har xil promo ball va keshbeklar taqdim etiladi. Ro'yxatga o'tish jarayonida ASA 77 deb kirgizib o'tamiz. Universal barcha kontoraga tushadi, do'stlar.